Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsizlar do'stlar. Bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda Xudo xohlasa Minecraft o'yinini o'ynaymiz inshaalloh Xudo xohlasa do'stlar. Hop, do'stlar, oldingi videoda ko'rgansizlar, baribir olmos topilmagan do'stlar, bilasizlar o'zlaring. Juda yaxshi bilasizlar do'stlar. Hop. Oldingi videoda rasa ko'plaring ani rasmni topsizlar, polning hammalaring topsizlar hisobda. O'shaning uchun komment top kommentlariga o'xshab qilmadim do'stlar. Rasa ko'plaring yozibsizlar do'stlar. Naq sig'maydi dedimda, hammalaring yutdilaring hisobda dedimda, shunaqa qildim. Bu birinchi bo'y do'stlar, anaqa uchun edi do'stlar bu. Mirodati o'yinni anaqasini tushunish uchun edi do'stlar bu. Endi do'stlar, endi yomon qiyini bo'ladi do'stlar. Endi aga qiyin bo'ladi do'stlar. 1 sekundda emas, yarim sekund turadigan qilamiz do'stlar endi. Endi qanday topalarmikansizlar, ko'ramiz do'stlar. Yarim sekund qayerdan chiqadi? Kichikroq chiqaraman. Endi yarim sekund chiqaraman. Endi yarim sekund, 1 sekund, men bilmadim-ku. Qani juda endi o'rtacha qiyinroq chiqaraman endi do'stlar. Aga uni ham to'p tashasalar, undan qiyin qilib chiqaramiz do'stlar. O'shaningcha videoni oxirigacha e'tibor bilan ko'ramiz. Ha, albatta pastga tushib layklar bosib tashlagan bo'lishimiz kerak. Amalekin, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib tashlaymiz do'stlar. Oxirida kommentariyada qayerdan chiqqanligini qoldirishni unutmaymiz do'stlar. Xo'p, do'stlar, bugun Xudo xolasa men endi planni yomondan qildim do'stlar. Planni yomondan qildim. Qanaqa plan desalar, tepaga chiqamizda, haligi lava bor edi, tepamizdagi. O'sha lavaga chiqamizda, haligi nima deydi, ko'chaga chiqishimiz bor-ku, o'sha ko'chaga chiqishimizda roparasidan pastliqqa shunday qilib pastga tushib ketaveramiz do'stlar. Ana bu sinmaydigan toshgacha ketaveramiz do'stlar. Agar g'or chiqib qolsa, g'orga kiramiz agar do'stlar. Shunaqa gaplar do'stlar. Vashi bunaqasi bo'lmaydi do'stlar. Vashi ag'ayu bag'i, meni bilmam do'stlar. Shunaqa gaplar. Bakio, senga ovqat beraman. O'tib qo'y. Yaxshi birashki. Hop, Xudo xohlasa bugun shu ishlar qilamiz do'stlar. Bizga kerak bo'ladi hozir. Bo'lgan. Hop. Bo'ldi. Hop. Aha. Do'stlar, qaranglar. Bizga kerak bo'ladi. Topdik, kelka hammasiga so'ramiz. Hop, bo'ldi, zo'r do'stlar. Chotki. Amaksin vabshe xijolat do'stlar. Hop, bo'lmasa ketdi pratishga ketdi vetta. Qolding. Qani ketdi do'stlar. Bismillahir rohmanir rohim. Xudo xolasa inshaalloh topamiz. Xudo xolasa. Ko'rasizlar do'stlar, inshaalloh niyat zo'r, Xudo xolasa xolis do'stlar. Topamiz do'stlar. Ko'rasizlar do'stlar. Hop, tepaga chiqamiz endi. Ana mana chap tarafi bor-ku, mana shu lavamizni. O'sha chap tarafimizga endi o'tib ketamiz do'stlar. Topdi mana joylashtirib olaydi. Xo'p. Mana navbat qilib olamiz. Svet qo'yib ketamiz do'stlar, kerak bo'ladi svet, to'g'rimi? To'g'ri. Svet qo'yib ketamiz, pastliqqa tushamiz. Mana shunaqa pastliqqa tushib ketaveramiz endi minus tarafiga. Minus tarafiga. Hop, endi bizga kerak bo'ladi mana yerda sekin yo'q tashlash kerak bo'ladi do'stlar. Betta aniq bilan olmos chiqmaydi betta taydan do'stlar. 500 million foiz javob beraman. 500 million foiz javob beraman, olmos chiqmaydi betta do'stlar. Xo'p. I parot. Qacha tushib ketasan, tomon ket ko'r. It yomon tupoyda tomi ketgan, bilmayman. Qani bismillahir rohmanir rohim, ketdi do'stlar. To'xtanglar, mana yopib qo'ying fonni. Al, bir dona joyi qolsa endi prosta medotani qo'ychim. To'g'rimi do'stlar? Bo'ldi, davay. Aytlar, qani ketdi. Fakel. Fakel, yaxshi, fakel bor. Ketdi, bismillahir rohmanir rohim. Ali do'stlar, davay boshlaring do'stlar. Davay, layklar bosib tashlaymiz do'stlar.
kanallarga obuna bo'lib turinglar do'stlar. 4000 taga chichigina qoldi do'stlar. Yordam qovaramiz do'stlar. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalaring, bo'qinglar do'stlar. Abdushi yorib tashlanglar, poddershgan do'stlar, davo do'stlar. Aksiyalar ko'tarib tashlanglar do'stlar, davo. Yorib ag'yo vaqt tashlanglar. Ha, e'tibor beringlar ana rasmga do'stlar. Juda qiyinroq bo'ladi bunisi. Haliga osonda o'ylamanglar, qiyinroq bo'ladi chigina. Kichinaroq qilamanda kichinaroq keyin tez uch yonadi yoqilaman harakat. Temirimiz tiqilyapti birachka. Bizga temir kerak emas. Rahmat. Kon aka. To'g'rimi do'stlar? To'g'ri deylasizlar ham to'g'ri. Bizga olmos kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Olmos kerak. Olmos aka qatta bo'ladilar. Mani boshimda hazillashdi. Oho, komron chiqib qoldi-yu. Mayli, keyin olib qo'yamiz ular. Hatto shuni ham ketdi. Nima chiqsa olib ketaveramiz. Keyin yana olaveramiz. Agar mabodo kerak bo'lib qolsa, agar o'shanda. Ko'mirimiz rosa ko'p o'zi do'stlar. Hamma konni zot ko'miru do'stlar. Konni zot ko'mir. Bilmayman nimaga bunaqa tushunmayman. Tuxumi ketganda. Ye to'xtanglar, men svet deganlarni qo'ymabman, esda ham yo'q. Hozir keyin kelib turgan paytda zombi deb chiqadigan bo'ladi-da keyin do'stlar. Tuxumi ketgan zombilar. Mana zo. Niye gap zor jos chop ketasizlar. Hoppa ketdi. Taram ta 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 tam. Hoppa. Hop. Topamiz do'stlar, do'g'lasi topamiz do'stlar. Keyin medalda olmos ketgan yasa bo'lib portalga sekingina kiramiz. Partalga yana sekingina kiramizda aytlarda urushamiz. Hali yig'loqni ham ko'ramiz, bilaman. Hali yig'loqi bor haliga yig'lab qilib turib bitta otadi-yu. Turib totadi do'stlar, o'shani ko'ramiz. Urushamiz o'shan bilan ham. Ey, biting yo'q ekan sani. Vashi biting vashi bizlash ag'iga o'tib ketgan ekan san itchi. Hozir olmos chiqqizi vay deyverdim do'stlar. Shuna deymiz hozir do'stlar. Ko'rasizlar. Hozir sen nima turibsan hozir gapirchi? Hozir nima foydang tiyyapti shakki gapir. Ha? Foydang nima tiyyapti gapir san tupoy. O'sha gap. Betini yaxshi yuvmaganda do'stlar, o'shaning uchun o'sha gapni ko'ramiz. Evet, isimdan chiqib qolyapti. Qo'limdagini olib qo'yamiz masalan. Isimdan chiqib qolyapti do'stlar bu. Qo'yish. Isimdan chiqmasligi uchun olib qo'yamiz qo'limizni. Ana. Miya kuchlida miya, ana. Hop, ayo qiyin bo'lar ekan. Qo'yaveramiz. Qiyinroq bo'lar ekan do'stlar. Olar elendi mal tepayini yaxshi bo'ladi. Hop. Ana shunday olamiz. Ana nima chiqar ekan? Ko'ramiz-da endi nima ham deymiz endi deydi-yu. Ana redstone sekin chiqdi mana. Temir chiqaverar ekan-da, bezmisan san shunchalik? Bo'ldi, insobsiz. Temir chiqarasanmi? Bo'ldi, ye bo'ldi. Degan odam. Mana redstone sizlarga bit yo'qsiz-da вообще. Bizlar chiqaveradi, chiqaveradi desam. Redstone ham kerak bo'ladi, yaxshi. Redstone yaxshi bo'ladi. Redstone yaxshi bo'ladi o'z do'stlar. Ana qo'rqinchli ovoz keldi. Bu yerda bilasizlarmi do'stlar? Ovozlar ajib.
qilgan ovozlari ham keladi. Do'stlar, bilasizlarmi, mana keldik do'stlar. Qani nima qilamiz endi? Do'stlar, aytinglarchi. Mash yonlarni, atroflarini sekin olib chiqamiz endi. Mash tarafga sekin ketaveramizmi yoki? Qani yuringlarchi, mash tarafga ketaveringlarchi. Keyin manalargacha ko'rib chiqamiz. Ko'ramiz qani. Chiqarsiz degan savolim bor edi-da, mabodo adash chiqmasmikin degan savolim bor edi. Olmasxon. Yomon Olmasxon, yomon ashshi anaqa ekanlar-da, uyalchin ekanlar-da. Shunaqa uyalchin anaqa bo'lami, olmas bo'lami, insob bilan-e. Shuncha payt qidiryotibmiz. A endi mayli, shuncha qidiryaptik-a, endi chiqay deb bu yoq qolish yo'q. Umuma yo'q. Bizlarni bizni qassobni, bizni qassob ham uyalib qolar bunaqangi bizdan. Shunaqa biz bo'lami? Bo'ldi, chiqqani zirikib ketdi biz ham qidiraverib seni. Olmas. Olmas apa chiqasmikan degan savolim bor edi. Chiqsiz yaxshi bo'lardi. Ulug'ishib qolardi. Bitta kamimiz ko'payardi-da. Vay. Chi kovlaricha agar chicha teparoqga chiqib to'g'ri ko'ramiz. Keyin olmas lava parada chiqishi mumkin shu tayda. Lava la yonlar chiqadi to'g'rimi bo'lsa to'g'ri. Ayyo bit yurmadi. Mayatlar ketdi, totela mayga ketamiz. Mash taraf ketaylikchi. Ha, nima? Iz tashadi, it. Tupoy ekansan, g'ir. Tomin ketib ko'r itadigansan san. Tomin ketib ayga o'tib ketgan ekansan, jon. Ittichi seriyozga. To'g'rimi do'st, to'g'ri deb bilay. Chiq endi chiq. Vay, zama. Balo bo'lmi senga, balo bo'lmi? Tupoy. Tomi ketib ko'r. Headstone-ga balo bo'lmi hozir ketdi. To'g'rimi bo'lsa, to'g'rimi? Bo'ldi do'stlar, teparoqga chiqamiz ekan. Qaranglar. Mana bu teparoqga chiqamiz hozir. Aha. Akka chiqsak. Ha. Qaranglar. Ha. Endi sekin. Mana. Tap. Tap. Aha, tap. Birinchi to'g'riga. Voy. Hop, lava betta bo'lsa, chicha yana tepiroqqa chiqamiz ekan do'stlar. Hop. Tushundim. Mana lava. Yo'q, ana ro tur, bor yo'q. Tur yo'q, mana yo'q. Qa. Tomin ketgan, işte o'tiraversam. Ozvetda yana o'lib bu ham tomi ketganda o'zi vabshe shuncha yit lavadan o'ldi do'stlar, qaranglar, tomi ketganda jinni. Shunaqangi to'poy? Hech naqasi yo'q dedi. Voy, endi qattan topaman, aytdi Redstone. Yo, mana u. Voy! Ashchi, seriyozga. Ayyo, bo'l ketdi. Achiq endi, buncha qiynaysan. Chiqib yo'q, qol endi ziriktirib ayga o'tkazib yubordi, seriyozga do'stlar. Shuncha videodan beri shu olmos qitirish bilan bandmiz do'stlar. Tepa chiqish yo'q, kondan chiqish yo'q ko'chaga do'stlar. Shunaqa ham bo'lib ketadimi? Insob bilan-da, san insob bo'lish kerak-ku. To'g'rimi do'stlar? To'g'ri deysizlar ham do'stlar.
Mana aytdilar-ya mana buni shu bedrock tayin yonida bo'ladilar, yo bedrock tayinda bo'ladilar degani mana shu bedrock buni shu ana voy sinmaydigan narsa. Mana yonlar kovla mana lava ham tovdim. Lavani yonini kovlayapman, itam yo'q. Mayli to'xtalatchi, kovlaylikchi. İnsan faşi. 2 TL, 5 TL gelmiyor o insan. Ben şunu tayini korkuyor ile şu kazıktan. Hop. Aha. Şimdi. Siz yaxshi bo'lardimi lekin? Ay yaxshi ham lava yo'q ekan, tushirib yubordim. Yo'q-da, mana qaranglar, yo'q do'stlar. Uni qaranglar. Shunaqa ham bo'ladimi, vashshi. Mana yo'q chiqqan yo'q, umuman yo'q. Yok mana. Kitap koyup bela tayini qilib ko'raylikchi. Insofda zoti yo'q ekan, vapshi. Insofda isi ham yo'q ekan, vapshi, vapshi, vapshi. Umuman do'stlar, vapshi. O'sha gap. Serioz gap. Mana qaranglar, uni tayida ham yo'q-da, shunaqa ham bo'ladimi? Vapshi. Mana tayini ham qaraymi? Yo'q. Mana kerak sizlarga. Hali tepa joyimizdan chiqdik. To'g'rimi mana aytgan joy? Hamma qani pastroq ko'rlaydi chiqaring, nima bilan chiqib qolar? Bu chit bilan ovola etsam sizlar aldagan bo'lmaydi, aldasam. Do'stlar, aldasam bari o'zim ham anaqa bo'laman. Aldagan bo'laman bari do'stlar. O'shaning uchun to'g'ri to'yapmiz endi do'stlar. U bo'lmaydi do'stlar. Bari bilasizlar do'stlar. O'zimcha aldayman desam bilasizlar do'stlar. O'shaning uchun aldamayapman. Chit umuman yoqqani, seriyozga do'stlar. Mana shunga o'tganimizdan beri. Oldingida qaysi turda yoqadim? Bir marta yoqqanman oldingisida. Yo, betdan chiqmadi do'stlar, shu. O'sha gap. Lekin serioz gap. Nemani yonlarni qovlaylikchi. Olmos chiqqan joyini. Olmos deymani. Mana chiqqan joyini qovlaylikchi. Qor qanchalik narsa chiqarmay qo'yir. Xuddi do'g'imizga o'tirib qolamizda o'zi. Voy voy voy, qo'rqib ketdim deb o'tirib qolamizda o'zi. Vashshi-chi. To'g'ri. To'g'ri. U to do'g'imizga o'tirib ag'iyuba bo'lib ketadi o'zi. Agar. Eshitayapman bo'lsa, men problemamiz ekan nimasi? Chiqarsiz balkim degan savol bor edi. 10 tarafda ekan lava. Mana shu tarafda ekan. Olalala! Zo'r gap yo'q.
tabriklaymiz. Rahmat. Sağ bo'linglar, rahmat, rahmat, hamma rahmat. Sağ bo'linglar, ketishlaring mumkin desa. Gap yo'q. Do'stlar, gap yo'q. Laklab o'zlashimiz, kommentariylar yozlashimiz. Davay do'stlar, o'tuch. Butun! Gap yo'q. Gap yo'q do'stlar. Do'stlar, laklab o'zlashimiz, kanalga obuna bo'lishimiz. Do'di do'stlar, vashi yorib aqiyo vaqtlashimiz do'stlar. Nima deyasizlar sizlar? Biz vashi yotlashadigan ballardamiz biz. Do'stlar, ana sizlarga kerakmidi? Qancha kerak? Akan kuchaydi dedi do'stlar. Akan kuchaydi. Vachat! Vachat do'stlar, to'ding. Bir dona ham emas, ikki dona ham emas. Nisha to'ding? Ey, razi ko'pman, to'di hozir biz hozir. Hop. Bismillahir rahmanir rahim. Qani boshladik. Vachat! Vay, qani bismillah rahmon rahim, qani. Chat. Ay, joningdan. Amaki aylansin. Yonlarni kovlab ko'ram. Aytdimi, ko'rdilaring, hozir pishardi. Chat, yonlar kovlab ko'ryapman. Nima aytsalaring, hozir bitta tushgunligi bitta pishmasin. What? Zor, gap yo'q. Inshaalloh topamiz dedim. Xudoga shukr, to'g'di mana. Allohga shukr, to'g'di do'stlar. Gap yo'q do'stlar. Yorib aqyub o'qib tashimiz bo'yiga javob do'stlar. Hop. Creeperiga ham javob, zombisiga ham javob, qonidagi qo'rqinchli ovozga ham javob. To'g'rimi it? To'g'ri, to'g'ri, senga endi topganimiz uchun mana senga ovqat. Ketdi do'stlar, battdan ketib surib aqib vaqt tashlaymiz. Ketdi do'stlar. Vashshi ketdi. Battdan. Ana redstone olaylik. Redstone kerak bo'ladi. Nima deyapsizlar do'stlar? Gap yo'q do'stlar. Davay laglab bosib tashlaymiz. Do'stlar, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalar kanalga obuna bo'lib tashlaymiz do'stlar. Xursandchiliklar bo'lsin do'stlar. Davay yorib tashlaylik do'stlar. Agar ilojlaringiz 4000 taga ham yetkazib tashlaydi do'stlar. Davay addushu harakat anlan qilib tashlaydi do'stlar. Hardishi qilib tashlaydi do'stlar. Davay do'stlar. 4000 ta jichcha qoldi do'stlar. Yorib tashlaydi do'stlar, iltimos sizlardan. Hammalaringdan iltimos do'stlar, yorib tashlaylik, pastdagi mana narsalarni olib olaylik endi. Davay do'stlar, yorib tashlaylik, aqli vaqt tashlaydi do'stlar, ashshi. Xijolat tashlaydi amaksini do'stlar. Davay do'stlar. Obuna bo'lmagan bo'lsalar obuna bo'lib tashlaymiz do'stlar. Turmayda jichcha qoldi. Davay. Yorib tashlaylik do'stlar, davay. Addushi yorib tashlaylik do'stlar. Kanalga obuna bo'lib tashlaymiz. Gap yo'q. Vachat! Zo'r. Hop. Hozir zolita. Zolita bittaman yo'q. O'ta ko'p topyapmiz mana. Xo'p, bunga qo'yamiz. Bunasini. Xo'p, kerisiz mana buni ko'p tashlaymiz. Xo'p. Bo'ldi do'stlar. Vachat! Do'stlar, gap yo'q. Vachat! Uyda boshimni ko'taryapman do'stlar. Endi laqqamaysizlar. O'zimni xonamda o'tiraman-da do'stlar. O'sha xonamni boshimni ko'taryapman. Gap yo'q do'stlar. Yorib tashlaydi do'stlar. Matana kiramiz ekanda, akam kuchaydi dedi do'stlar. Biz ham kuchaydik. Yomonmiz, biz ham yomonmiz, ashshi yomonmiz, ayubamiz va shi.
Yarıda şevzana sikin çıkap bize yine nime gaplar ekin tippelerde dostlar. Yutdu olmaz top bize. Ana. Yarı ediyon berler damızı nime de yapsın sizler dostlar. Dostlar. Anlaqası gen cevo. Medatı. Creeper'i gen cevo. Zombisi gen cevo. Enderman'i gen cevo. Yani yığlık. Dur biktat ediyon gen cevo. Ajdarhoz gen cevo. Ay ha. Ajdarhoya ham patırlatışımız gerekiyor dostlar. Selamun aleyküm. Lepoyin'e cevap. Sekundsa hemme. Cevap hemmeyin'e. Hıskır. Kiliş olur. Lepoyin'e cevap. Dip durup kaç oraya mı? Ben onu yapıştı tam sınav alırız dostlar. Koresle. Vajat. İtti. İtler. Topildi. Topildi. Hıskır. Lepoyin'e cevap. Oh. Gap yok. İyi işi diyeyim açıp kaldırıp oraya ne gelmem. Zor belemen olur dostlar. Uff. Vajaj. Zor. Uuuuy. Ne böldü diyordum lan gelası. Uff. Totele nersela koyu ola oldu. Aaa betkeme. Totele ben hemen nersela koyu ola oldu. Ho. Tut redstone qancha kere yoritashadi redstone tovushdi ham do'stlar. Ayo bo'lib ketdi. Xo, gap yo'q do'stlar. Mana bu narsani qo'yamiz 66 ta bu. Ha, 64 ta bu. Shuni oldirsa yetadi bizga kerak. Ularni pishirishga qo'yib yuboramiz. Mana nima ekan? Kraliçe laka. Kraliçe miydi? Kuştu kümü bir nemeydi ki gençliği, doğru mu? Kuştu bir nemesi mi? Şuna kadar yokuşat koru yapmam dostum. Kraliçe. Şuna kadar yokuşat koru Zor dostlar, vajaj. Hani? Bismillahirrahmanirrahim. Uğh! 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 Vajaj! Turşunu karayla, turşunu karayla, turşunu. Koryapsan lan, ikalina kıskın. İkalina kıskın, kıskın. Bana bana bana. Koryapsan lan, koryapsan lan, koryapsan lan. Öz tupoy. Öz kara tappik. Öz cinni. Öz cinni tupoy. Kor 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 kara kor var kor var kor var kor var yapsa kor var yapsam mı kısıkı gen bunu çündün mü hop hop üydü bağda işler indi kaldı dostlar olsun. Zor. Gap yok. Vajaj. Gap yok dostlar. Yorup taşadı gö. Ağıyor bağı. İndi. Sekin ilk yerge geri bulamız. Dostlar, partiyalı kaçı kuyruğusla kurası diselerini az kuyruğusla kaçı kuruştu. Mekke çoğu kılam, birinci uğrundu. Ben ekkemi hazır. Tam kaç türcü oyu yedim de çoğuluklarını kılıp, de yanlarını uğrap durup, de acayip kılık kılamızda dostlar. Kiyen, yaptaşımız kuyruğusla. Az biz onu ne kap kileli hindi, hani absidiyan da kap kileli dostlar. O ayette absidiyan boru. Partalga tayyor qilingan obsidiyan ham bor-ku. O'shaningni olib kelaylik. Do'stlar. Mana. O'sha obsidiyan ham olib kelaylik. Buni naqa qilib chiroyli qilib, mana naqa narsalar bilan tepib qo'yib, chiroyli qilib.
olamizdi. Xo'p. Qani? Bizga hozir qaranglar. 3 ta bitta bitta narsa qo'yib tur, yana bitta narsa qo'yib tur, yana 3 ta 6 ta 9 ta 12 ta kerak. Bismillahir rahmanir rahim. Bitta. Ikkinchisi. Olish ham qiyin ekan. Yu. Tilla. Tilla kerak emas. Tilyapti yu. Tilla o'zi. 2 ta 3 ta 12 ta kerak bizga hozir. Do'stlar. Mana kichkina portaldan qilamiz. Endi hozir bizga katta portal kerak emas. Ishidek portal kerak emas. Yonlarda bir nimalar yo'qmi-ki, olamiz do'stlar. Kerak bo'lsa. E to'xtanglar. Ana oq narsa, mana uni o'zidan chiqmasmidi? Yo biron boshqa joydan chiqarmi do'stlar? Hop, ko'ramiz, olib ko'ramiz. Mana shundan chiqardi shekilli do'stlar, to'g'rimi? Hozir olib ko'ramiz do'stlar, hozir qayerga kelib qoldi do'stlar? Turgan mana yetta. Men vashi muhim ish bilan shug'ullanyapman deydi-ku. Oh. Xo'p. Anulani, nega men ularni oz ko'rsataman? Mana o'sha charoq ekan-a, do'stlar qaranglar. Olib ko'ramiz shuni emas. 7 ta 8 9 10 12 ta bo'ldi. Men shuni bilan olsak bo'ldi. Ana bu bunday polni olsak bo'ldi ekan, shu tayini. Olsak bo'ldi ekan. Zo'r gap yo do'stlar. Gap yo chotki. Olaylikmi? Boshqa blog bo'lsa kerak bu. 12 ta qila olib turaveringlar, agar yetmay qolsa yana olib kelaveramiz. Yonimizda do'stlar. Obsidiyonovi slyozi. Obsidiyonovi slyozi. Boshqa narsa ekan do'stlar bu. Yo, obsidiyonovi slyozi. Nima edi? Do'stlar kommentariya yozib qoldiringlar. Nima bu hozir men serio tushunmayapman, serio. Chichik kaplak ismi kelmayapti, serio. Slyozi nima turibdi do'stlar hozir? Do'stlar, nima qilsa bo'ladi shu obsidianni? Do'stlar, anusi obsidianni bundan emas, unusidan nima qilsa bo'ladi? Shuni kommentariya yozib qoldiringlar do'stlar. Unusidan nima qilsa bo'ladi? Bo'ldi, zo'r. Endi do'stlar qaranglar. Buni olib ko'raylik-da, qaranglar. Yo, bundan chiqmaydi shekilliga. Ya buni shuni mana shuni bir nima qilsa ham chiqishi mumkin-da. Nimadir aliga oq narsa nimadir qilsa chiqardi-da, esi kelyapti do'stlar. Men telefonda o'ynab yurgan paytimni eslayapman. Hozir o'shanda shu oq narsa qattiq chiqib qolar edi. Yo, ana zombilardan chiqardi shekilli. Hali medoti cho'chqa zombi bor-ku, tupoy zombi. O'shalardan chiqish kerak, esi kelyapti, sekin chichacha qilib. O'shandan chiqsa kerak-a do'stlar, kommentariya yozib qoldida haligi oq narsa. Anaqadan chiqishi chiqarmidi, shu zombidan chiqardi, esi kelyapti do'stlar u narsaga. Shu zombidan chiqarmidi shunaqa edi-da. Shu zombidan chiqardi shekilli. Esi kelyapti. Kostyum mata. Yo, ashi shunaqa bo'lmas ekan. Bo'lmasa olib qo'yib beradi. Nima mana qaranglar. Yora berar ekanda bu. Yora bermayman. Hopda. Do'stlar kommentariya yozib qoldiringlar. Magma. Magma bor, magma ekan. Hop. Bo'lmasa qaranglar do'stlar, hozir bizga
کرس نرسه تیپه خوب داشتیم از بسه با آده یری کنده دارم خب بلا من که خوب بیمسی بومیده وپشه بومیده درسته وپشه اقای بقه درسته وپشه بومیده خب بلا درسته کمین تره یاز قالدر شوند بله درسته شو همه خب سویه من ایک خویم برای دوستا این سیکی این ویدیو همزه توگه تمز دوستا ویدیو ها توگه میدتم ویدیو ها کمز هر دویم دیک لایک باسب لایک باسب اگه مثلا لایک باسب به همز دوستا ابونه بو بگم مثلا ابونه بو تشیلی دوستا دوید دیچه تو میگی چی چی خوالی دوستا دوید پدر شکه بار همز دوستا دوید یارد تشیلی دوستا دوید دوستا کمینت داره ده انو رسم نیم ایستن چکمست نه ایستن چکفا گلده رو دوستا یعنی قطع قوی گلمه اتنی برده دوستا شو گپ یعنی بازر قوی بیم من داشته قوی باره من نیم داشته نقیه بلا های دوستا ساخت سلامت بولیلا که اینگه ویدیو دارگه چه کرش گنچه دوستا